Assalomu alaykum aziz tomoshabinlar. Bugun sizlar bilan biz birgalikda yana nemis tili darslarimizni davom ettiramiz va sizlar bilan biz birgalikda nemis tili A11 darsimizni 7-qismiga yetib keldik. Demak, bugungi darsimizning mavzusi nemis tilidagi hozirgi zamon fe'llari, ya'ni presens. Lekin biz o'zimizni an'anamizga rioya qilgan holda avval darsimizni o'tgan dars birga o'rgangan darsimizni qaytarib olishdan boshlaymiz. Biz sizlar bilan o'tgan darsda ba'zi mamlakatlarning nemischa yozilishini, "Woher kommst du?" ya'ni "Sen qayerdansan?" degan savolga javob berishni va o'z millatingizni suhbatdoshingizga qanday tushuntirishni va o'z ona tilingizni qanday qilib aytishni birga o'rgangan edik. Va men sizlarga darsning oxirida uyga vazifa qilib, o'zingizni qayerdan ekanligingizni, siz qaysi millatdan ekanligingizni va ona tilingizni yozishni bergan edim va mini dialogni yod olishni. Siz barcha darslarni qilib borayotgan bo'lsangiz, biz yana bir marta mini dialogga qaytamiz. Avval o'ylaymanki, siz bu dialogni yod olgansiz. Demak, boshladik. Hallo, hallo. Wie heißt du? Ich bin Ali. Und du? Ich heiße Anna. Wie alt bist du, Ali? Ich bin 20 Jahre alt. Und wie alt bist du, Anna? Ich bin 19 Jahre alt. Und woher kommst du? Ich komme aus Usbekistan. Und du? Ich komme aus Deutschland. Shunday qilib men sizlardan Jahre alt, ya'ni yosh so'ziga yana bir bor ahamiyat berishingizni so'rab qolardim. Bu yerdagi Jahre so'zini talaffuz qilish biroz qiyin, ayniqsa boshlovchilar uchun. Siz bu Jahre so'zini boshlang'ich vaqtda Jahre, ya'ni R bilan talaffuz qilishingiz mumkin. Bu unchalik xato emas va borgan sari vaqt o'tgan sari o'zingizni talaffuzingizni to'g'rilab borishingiz mumkin. Shunday qilib biz sizlar bilan bugungi darsimizni boshlaymiz va bugungi darsimizning asosiy mavzusi nemis tili fe'llari. Nemis tili hozirgi zamon fe'llari, ya'ni presens, tuslanmagan holda, ya'ni infinitiv shaklida n qo'shimchasi bilan birga yoziladi. Ya'ni arbeiten, wohnen, lernen, kaufen, machen, schreiben kabi. Bu so'zlarning tarjimasini men yozib qo'yganman. Arbeiten ishlamoq, wohnen yashamoq, ya'ni istiqomat qilmoq, lernen o'qimoq, o'rganmoq. Ya'ni lernen so'zida biz kitob o'qish shaklida ishlatmaymiz. Bu faqat biron bir kasb, biron bir tilni o'rganishda ich lerne Deutsch, ya'ni men nemis tilini o'rganaman deb ishlatishimiz mumkin. Kaufen sotib olish, machen bajarish, schreiben yozish. Biz sizlar bilan bu yerda fe'llarni tuslanmagan holatda qanday yozilishini ko'rib chiqdik. Endi esa biz birgalikda fe'llarni qanday tuslashni o'rganamiz. Fe'llarni tuslash uchun biz avvalo fe'lning o'zagini infinitiv qo'shimchasidan ajratib olamiz. Ya'ni lernen so'zidagi n qo'shimchasini fe'lning lern o'zagidan ajratib olamiz. Keyin esa unga har bir shaxsning mos qo'shimchalarini qo'shib tuslaymiz. Bu qo'shimchalar quyidagicha: ich, du, st, sie, t, wir, n, ihr, t, sie, n. Bularni hozir misollarda birgalikda ko'rib chiqamiz. Keyin esa yanada tushunarliroq bo'ladi. Demak, birinchi misol lerne. Ich lerne, du lernst, sie, es lernt, wir lernen, ihr lernt, sie yoki sie lernen. Bu yerdagi sie va zini farqini oldingi darslarimizda ham birgalikda ko'rib chiqqan edik. Keyingi misolimiz wohnen, ya'ni yashamoq so'zi. Ich wohne, du wohnst, sie, es wohnt, wir wohnen, ihr wohnt, sie wohnen. Bu yerdagi wohnen fe'lini ham tuslanishi tushunarli bo'ldi deb o'ylayman. Biz sizlar bilan birgalikda o'tgan darsda ich komme aus, ya'ni men shu davlatdanman degan fe'lni o'rgangan edik. Bu darsimizda sizlar bilan birgalikda bu fe'lni boshqa shaxslarda ham tuslashni o'rganib chiqamiz. Ich komme aus. Du kommst aus. Ich komme aus Tadschikistan. Du kommst aus Usbekistan. Kommt aus Russland. Sie kommt aus Ukraine. Wir kommen aus Deutschland.
Ihr kommt aus Kirgisistan. Sie yoki sie kommen aus Kazaqstan. Bu fe'limizni ham mana shu shaklda boshqa shaxslarda tushunishimiz mumkin. Bu misolimiz ham tushunarli bo'lsa, biz keyingi misolga o'tamiz. Keyingi misolimiz arbeiten fe'li. Arbeiten ya'ni ishlamoq. Ich arbeite. Du arbeitest. Sie, es arbeitet. Wir arbeiten. Ihr arbeitet. Sie arbeiten. Sie arbeiten. Arbeiten fe'lini boshqa fe'llardan farqli tomoni shundaki, arbeiten fe'lini biz tuslayotgan vaqtimizda, ya'ni ikkinchi shaxs, uchinchi shaxslarda tuslayotgan vaqtimizda t, ya'ni arbeit o'zagidan keyin qo'shimcha harfini qo'shib turib, faqat keyin st yoki t tuslanish qo'shimchalarini qabul qiladi. Buning asosiy sababi nemis tilida o'zaklari d va t harflari bilan tugaydigan fe'llar tuslangan vaqtida st va t harflaridan oldin qo'shimcha harfini qabul qiladi. Bu bizni talaffuzimizni yanada yengillashtiradi. Faraz qiling, agar arbeit so'zidan keyin, arbeiten so'zidan keyin t qo'shimchasidan oldin harfi kelmasa, arbeitet, du arbeitest deb qiyin holatda talaffuz qilishimizga to'g'ri keladi. Shuni yengillashtirish uchun bu o'zaklardan keyin harfi qo'yilib, keyin talaffuz qilinadi. Bundan tashqari, ya'ni arbeiten fe'ldan tashqari nemis tilida o'zaklari d va t harflari bilan tugaydigan fe'llar juda ko'p. Bularni biz hali birgalikda keyingi darslarimizda ko'rib boramiz. Endi esa biz sizlar bilan fe'llarning inkor shaklini birgalikda tuzamiz. Shunday qilib, nemis tili fe'llarining inkor shakli fe'ldan keyin keladigan nicht so'zi bilan ifodalanadi. Masalan, ich arbeite nicht in Russland. Men Rossiyada ishlamayman. Du wohnst nicht in Tashkent. Sen Toshkentda yashamaysan, ya'ni istiqomat qilmaysan. Gap tuzishda siz fe'ldan keyin nicht qo'shimchasini qo'shish bilan u fe'lni inkor qilib boraverasiz. Ich wohne nicht, ich arbeite nicht. Ich lerne nicht Deutsch. Du wohnst nicht in Berlin. Va shunga o'xshash misollar. Inkor shakli ham qanday tuzilishi tushunarli bo'lsa, biz keyingi slaydimizga o'tamiz, keyingi mavzuyimizga. Va birgalikda fe'llari bilan savol tuzishni o'rganamiz. Nemis tilida fe'llar bilan savol tuzish uchun biz fe'lni gapni oldiga o'tkazdiramiz va gapning oldiga keladigan egani esa fe'ldan keyinga o'tkazdiramiz. Sizlar bilan birgalikda o'tgan darslarimizda biz sein fe'lida ham, sein yordamchi fe'li bilan ham qanday savol tuzishni o'rgangan edik. Bu vaziyatda ham shu tarzda savol tuzamiz. Masalan, arbeitest du in der Schule? Sen maktabda ishlaysanmi? Schreibst du einen Brief? Sen xat yozyapsanmi? Va hokazolar. Sizlarga ham tushunarli bo'ldi deb o'ylayman. Endi esa biz birgalikda mustaqil mashqlarga o'tamiz. Mustaqil mashqlar, ya'ni savol tuzish. Ich lerne Deutsch. Lerne ich Deutsch. Men nemis tilini o'rganaman. Men nemis tilini o'rganamanmi? Sizlar ham shu tarzda pastdagi misollardan savol tuzishingiz mumkin. Videoni shu joyda pauzaga qo'ying va o'zingiz mustaqil qolgan mashqlarni ham bajaring. Siz bajarib bo'lgan bo'lsangiz, biz buni qanday to'g'ri tarzda bajarishni birgalikda ko'rib chiqamiz. O'ylaymanki, sizlar ham mana shu tarzda bajargansiz. Demak, boshladik. Ich lerne Deutsch. Lerne ich Deutsch? Du wohnst in Moskau. Wohnst du in Moskau? Sen Moskvada yashaysan. Sen Moskvada yashaysanmi? Macht die Hausaufgaben. Macht die Hausaufgaben? U uyga vazifalarini bajaradi. U uyga vazifalarini bajaradimi? Sie schreibt einen Text. Schreibt sie einen Text? U tekst yozyapti. U tekst yozyaptimi? Wir machen Sport. Machen wir Sport? Biz sport bilan shug'ullanamiz. Biz sport bilan shug'ullanamizmi? Ihr kauft ein Buch. Kauft ihr ein Buch? Sizlar kitob sotib olyapsizlar. Sizlar kitob sotib olyapsizlarmi?
Sie spielen Fußball. Spielen Sie Fußball? Ular futbol o'ynaydi. Ular futbol o'ynaydimi? Sie arbeiten in Berlin. Arbeiten Sie in Berlin? Siz Berlinda ishlaysiz. Siz Berlinda ishlaysizmi? O'ylaymanki, bu mashqlarni sizlar ham shu tarzda bajardingiz va sizlarga qanday qilib savol tuzish tushunarli bo'ldi deb o'ylayman. Shunday qilib biz keyingi slaydimizga o'tamiz va bugundan boshlab sizlar bilan birgalikda darslarning oxirida oz-ozdan darsimizda o'tilgan yangi so'zlarni lug'at tarzida yodlab borishni, yozib borishni boshlaymiz. Slaydda ko'rib turganingiz kabi, men bu so'zlarni jinslarga, ot so'z turkumi va fe'llarga ajratganman. Ya'ni der Brief hat bu erkak jinsiga taalluqli so'z. Der Fußball futbol va der Sport sport bu so'zlar ham ko'rib turganingizdek der Brief kabi erkak jinsida. Die Schule maktab, die Hausaufgabe uyga vazifa, die Hausaufgaben uyga vazifalar ko'plik shaklida. Fe'llar spielen o'ynamoq, Sport machen sport bilan shug'ullanish. Boshqa fe'llarni esa men avvalgi slaydlarda tarjimasini ham birgalikda yozib qo'ygandim. Ularni ham yodlab boring. Darslarimiz tushunarli bo'lsa, biz bugungi darsimizni yakunlaymiz va sizlar bilan bugun biz birgalikda nemis tili fe'llarning tuslanishini, ularni inkor shaklini, fe'llar orqali savol tuzishni va yangi so'zlarni o'rgandik. Va bugungi darsga men sizlarga vazifa qilib spielen, machen, arbeiten, wohnen va kaufen fe'llariga 2 tadan gap tuzishni va 3 ta inkor shaklda gap tuzishni, 3 ta savol gap tuzishni va bugungi darsimizdagi barcha yangi so'zlarni yodlab borishni uyga vazifa qilib beraman. Darslarimiz tushunarli bo'ldi deb o'ylayman. Agar darslarimiz ma'qul kelayotgan bo'lsa, o'zingizni like va podpiskalaringiz bilan qo'llab-quvvatlab borasiz. Biron kamchiliklar bo'lsa yo xatolar bo'lsa, yoki boshqa o'zingizni fikrlaringiz bo'lsa, bemalol kommentariyalarda yozib, ulashib borishingiz mumkin. Sizlar bilan xayrlashamiz va keyingi darsgacha bis nächster Unterricht. Auf Wiedersehen.